sergey mironovning bayonotlari bu bir bayonot emas bu demak markaziy osiyo bilan viza rejimini hmm. joriy qilish yoki undan ham o'tib uh, tushgani bu o'sha markaziy osiyodagi uh, rus maktablari dasturlarini biz albatta ko'rib chiqishimiz kerak qaytadan tekshirib chiqishimiz kerak shu kabi ichki ishlarga aralashish masalasi ho'p endi aytadiku bosh planga old planga endi mironov chiqyaptimi ho'p hmm. endi ochig'ini aytish kerak sergey mironovni partiyasi o'zi partiya nomi ham ajoyib adolatni rossiya hayot uchun demak adolatni rossiya shu g'oyalarni ko'tarishi albatta bu nima deydi qaysidir ma'noda mantiqiy qaysi xulosalar kelishiga sabab bo'lishi mumkinda ikkinchidan bo'lsa sergey mironovni o'zini man kuzatlarini boshqa juda ko'p rus ekspertlarini ham ularga kirganimda tahlillarini kuzatganimda uni siyosiy murda deb atashganda de, bir necha marta политический trup deb nomlashganda hmm. ya'ni o'zini avvalo bunday odam eng katta xatolaridan biri adolatni rossiyani himoya qilayotgan odam prigojinni bilamiz ikki ming yigirma ikkinchi yilda bitta holat bo'lgandi prigojin o'sha vaqtda vagnerni rahbari sifatida u ularni vagnerni tarkibidan bir askar qochgandida ukrainaga man bu urushda qatnashmayman deb keyin uni qo'lga olishgandan keyin videosi chiqib ketgan kualdaaa kualda bilan uni chop tashlashgan holatda urib tashlashga videosi o'ldirishganda umuman hech qanday sudsiz so'roqsiz nima deydi o'ldirishgan shundan keyin bu kuvaldani olib mana suratdan ko'rishingiz mumkin bilan alohida qilib kvaldalarni olib esdalikka yozdirib o'zini nima deydi bu shor sifatida o'zini nomini ko'tarishga harakat qilgan ya'ni qonunsiz partiya raisi qonunsiz o'ldirilgan odamni belgisini nima qilyapti sharaf sifatida ko'taryapti ya'ni buni oqlayapti Buu... bu hech qanday huquqiy jihatdan bu degani nimani despotik despotizm tarafdori degani qonunsizlik xohlagancha hukm chiqarish bu o'rta asrlar o'ziga yarasha bo'ladida sergey mironovni mana shunday odamdan bu kabi gaplarni aytilishiendi qaysidir ma'noda sergey mironov ehtimol jirinovskiyning o'rnini hozir endi rossiya liberal demokratik partiyasi uni qarang partiya nomini qarang liberal demokratik partiyani raisi shovinistik fikrlar bilan mashhur bo'lganda bir ming to'qqiz yuz sakson to'rtdagi holat yuzaga kelyapti oruel olami borku haqiqat vazirligi yoki nima deydi tinchlik vazirligi urush qilish bilan shug'ullanadigandek xuddi o'shanday buni sergey mironovni o'ziga yarasha bu gaplari viza qo'yish to'g'risidagi gaplari birinchi o'rinda o'zining manimcha psixologik jihatdan o'zining murda emas ekanligini siyosiy murda emas ekanligini isbotlash uchun urinish deb debbel deb hisoblash mumkin deyman birinchidan ikkinchidan bo'lsa bu partiyasini yashab qolishga urinishi harakat qilyapti va o'zining nima deydi bu gaplar orqali oliy rahbarga yoqish va e, qaysidir lavozimga yoki siyosiy hokimiyatini kuchayishini ta'minlashga harakat sifatida ham baholash mumkin mana e, bu yerda mana avvalo nima deydi o'zining siyosiy murda emas ekanligi partiyasini ham yashab qolishiga urinish va lavozimlarga o'zining yaqinlarini o'rnatish b siyosatda shunaqada eng asosiy tushunchalardan biri siyosatda yashab qolish degan tushuncha borda bu narsda lekin yashab qolish bu k, k, bu holat ekanligi juda pastga tushganligi bu dahshatda agar shu darajada o'zini qo'yayotganligi va uning gaplarini ko'pida ikkinchidan bo'lsa rossiya jamiyatini markaziy osiyo xalqlari yoki boshqa xalqlarga nisbatan ushlab turish rossiya jamiyatini ularga nisbatan qattiqqo'lligini saqlash orqali ushbu davlatlarga ta'sir etish maqsadi ham bo'lishi mumkin ya'ni migrantlarni cho'chitib uç turish maqsadlari orqali edi ya'ni ba'zi gaplarni bilamizku jirinovskiy juda ko'p gaplarni yoki duginlarni fikrlarini rad etishmasdi lekin o'z biz aytmadik u siyosiy shaxs emas hokimiyatda ishlamaydi deydi lekin qaysidir ma'noda o'sha u gapni to'liq rad ham etmaydida unaqa ya'ni sudga ham bermaydi ya'ni uni juda u shunday gaplar bor suverenitetni rad etgan boshqa gaplar hech qachon ular tanqidga uchramagan shuning uchun sergey mironovni avvalo viza qo'yish to'g'risidagi gaplari kulgili ham bu bundan cho'chimaslik kerak viza qo'yishiga ishonmayman rossiyaning markaziy osiyo davlatlarni chunki bu rossianig o'zini milliy manfaatlariga dahshatli zarba bo'ladi o'zi rossiya bilan tengma teng u bilan doimiy aloqada bo'lib turayotgan davlatlar barmoq bilan sanarli bo'lib qolgan buyoqda belarusiya bu yoqda markaziy osiyo mark shimoliy koreya shimoliy koreya keyin yana markaziy afrika respublikasi singari nisbatan haligi o'ziga yarasha rivojlangan davlatlarni hisobga olmasa yoki mana armanistonni ham chiqib ketyapti hozir rossiya ta'siridan tobora odakabekdan chiqish to'g'risidagi fikrlarni barallal aytmoqdada shuning uchun ham bu so'nggi do'stlarini so'nggi u bilan muomala qiladigan davlatlarni yo'qotish uni manfaatlariga kirmaydi bu qaysidir ma'noda publikaga o'ynash deyils a pulizm puliz ya'ni navbatdagi жиринovskiy yoki haligi aytadiku haqiqatdan rosa o'zini nomiga ham yarasha bo'lyapti shekilli adolatli rossiya hayot uchun ya'ni bu mironov yashab qolmoqchi siyosatda yashab qolmoqchi siyosatda so, yashab qolmoqchi xuddishunda buning bir yo'li sifatida u o'sha rossiya oliy rahbariyatiga yoqishga harakat qilyapti biz chunki uh, дmitriy medvedevni nimani ko'ryapmiz xuddiya'ni yangi liberal medvedevni nimalarni uh, ko'rdik endi ehtimol medesni o'zi balki o'sha vaqtda ham shunday bo'lgandir ya'ni hozir bu urush nimani kettirdi mana bilasizmi ovga chiqib ko'rgin degan tushuncha borku kimdir ya'ni qiyin vaziyatga tushsa insonning asl qiyofasi korinadi ko'rinadida niqoblar yechiladi yechiladida bu urushlar mana hozirgi mana hozirgi so'nggi 2-3 yil ichidagi urushlar juda ko'p niqoblarni yechib tashlamoqda va biz ko'rmoqdamiz va o'ziga yarasha mana global janub davlatlari juda ko'p davlatlar rivojlanayotgan davlatlar xulosalar chiqarishmoqdada bu umuman yangi tartibot fikrimcha bir necha yil ichida yangi tartibot shakllanadi va e, umid qilib qolaman mana bu kuvalda ko'tarilgan adolatli e, nima deydi o'ziga yarasha tuzum deydigan partiya rahbarlari e, bu bunday e, jamiyatni o'rni e, asosan huquq e, bilan bog'liq tashkilotlarga bog'liq bo'ladi kattaat rahmat katta rahmat, rahmat sog' bo'ling <im> <im> migratsiya agentligi rossiyaga borayotgan o'zbekiston fuqarolarini ogohlantirdi <im> rossiya federatsiyasining moskva viloyatida yigirma ikkinchi mart kuni yuz bergan terakt sababli <laughs> butun mamlakat bo'ylab ya'ni rossiya nazarda tutilyapti butun mamlakat bo'ylab xavfsizlik choralari kuchaytirilmoqda shu munosabat bilan rossiyaga borayotgan ushbu mamlakat hududida bo'lib turgan yoki mamlakatdan chiqib ketayotgan yurtdoshlarimizdan ushbu xavfsizlik choralari talablarini inobatga olgan holda harakatlanishlarini so'raymiz ya'ni hissiyotlariga berilmasdan yurishlarini xususan shaxsni tasdiqlovchi va mamlakatda bo'lish yoki ishlash huquqini beruvchi hujjatlarni o'zlari bilan birga olib yurish ya'ni bu bu uyat ish emas shaxsni tasdiqlovchi hujjatni olib yurish bu uyat ish emas demak hujjatlarni o'zlari bilan birga olib yurish jamoat joylariga sababsiz bormaslik chunki ko'rib turibmiz xavfsiz <laughs> emas notanish yoki shubhali insonlar bilan muloqotga kirishmaslik telefon va boshqa qurilmalarda taqiqlangan foto audio va video materiallarni saqlamaslik safar rejalashtirilgan bo'lsa vokzal yoki aeroportga belgilangan vaqtdan oldinroq borish kabilar tavsiya qilinadi endi boyagi telefon masalasida biz qo'shimcha qilgan bo'lardikki telefonni birovga bermaslik ham tanimagan bilmagan odamingizga shu telefon chunki bilmaysiz ixtiyor aka u kimga telefon qiladi shuning uchun mana shu narsalarda juda judayam ehtiyot bo'lasiz taqiqlanganlarni saqlamaslik to'g'risida nafaqat biz rossiyadagi <laughs> migrantlar azizlarimizga o'zi hamma taqiqlangan foto video va boshqa materiallarni nafaqat saqlamaslik kerak ularga qaramaslik kerak ularni eshitmaslik kerak ularni ko'rmaslik kerak birovni yukini ham o'yla olib kelishdi oldin mana shu masala bor mana shu masala ham keyin ko'pincha hmm. mana bir safarga borilganda deylik qaysidir hmm. yurtga borilganda biz endi <coughs> nima deydi juda bir tadbirkor xalqmizda bizni savdogarlarimiz hmm. kerak bo'lsa keragidan ortiq uzr taftalogiya uchun keragidan ortiq yukni ko'tarib olishadi va aeroportlarda iltimoslar boshlanadi shu sizda yuk kamroq ekan shuni o'tkazib bering hurmatli mana shunday aynan shu ish bilan shug'ullanadigan savdogarlarimiz tushunamiz tirikchilik g'ami va hokazo va hokazo lekin o'zingizni ham va yurtdoshingizni ham noqulay holatga qo'ymang chunki ana o'sha yurtdoshingiz sizni qora ko'zingizga qarab yo'q deyolmasligi mumkin lekin xudo saqlasin ana o'sha yuk bilan nimadir muammo bo'lsa unga juda katta jabr qilgan bo'lasiz u sizga yo'q deyishga qiynaladi agar qo'lida yuki kam bo'lsa lekin lekin oqibati yaxshi bo'lmasligi mumkin <coughs> agar nimadir muammo chiqsa shuning uchun e, yurtdoshlarimizdan ham iltimos qonuniylikka e'tibor beraylik qonuniylikka e'tibor beraylik bu juda judayam muhim va o'z yurtdoshlarimizni ham noqulay holatga solib qo'ymaylik demak keyingi mana shu xabarni yakunlab qo'yamiz yurtdoshlarimiz biror muammoga duch kelganda yoki o'zlarini qiziqtirgan boshqa savollar bilan mamlakatimizning konsullik idoralari yoki tashqi mehnat migratsiyasi agentligi vakolatxonasiga murojaatlar murojaat qilishlari mumkin deyiladi tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bergan xabarda demak e'tiborli bo'lamiz hurmatli muxlislar